Yo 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 hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Venus va bugun sizlar bilan birgalikda biza fermerga ishga tushganmiz, ya'ni o'sha fermerni bitta tomorqani olganmiz va hozir o'sha tomorqaga olamiz, $3 olib olamiz, chunki har xil bir balolar sotib olishim mumkin. Yo'ldan chiqib qolgan odamga ham просто berib yuborish ham mumkin, chunki qiynalgan odamlar bo'lishi mumkin. Okey, mana bu tomorqani menga bergandi mer. Lekin o'zi xo'sh, balki boramiz uni ham yoniga. Okey, mana bularni olamiz. Yaxshi. Judayam yaxshi. Zo'r o'sibdi lekin bu safar Jenosan. Xo'sh, sabzilarni ham olib olamiz. Okey, sekinlik bilan qanday yaxshi. Davay, davay, davay. Bu judayam ajoyib. Tak, bularni ekib chiqamiz yana qaytib joyiga. Oha, judayam zo'r. Sekinlik bilan yaxshi. Bu yoqqa esa bug'doy ekamiz. Okey, sekinlik bilan o'tak, o'tak, o'tak. Qanday ajoyib. O'zi yetarli degan umiddaman. Okey. Bo'lmasa biza o'tinchini yoniga boramiz, chunki o'tinchi buzib qo'ydim. O'tinchini yoniga boramiz, chunki menda ozgina ishlar bor degandi kecha, shuning uchun yoniga borishim kerak. Oha, ё-моё. Stop. Nima? Ё-моё. Jenursan. Qonmi? Ё-моё. Jenursan, bolalar qonmidi bu hozir? Nima balo yeyilishini tushunmayaptimi? Qaramayapti ham. Ё-моё, nima bo'ldi ekan bu yerda? Jin. Ё-моё. Odam o'lyotibdi. Jenursan. Qanday o'ldirish? Ё-моё, ё-моё, mer yoniga borish kerak. Jenursan, tur o'rningdan. Ё-моё, hamma joy qon. Ё-моё, Jenursan. Mer yoniga borishim kerak. Mer yoniga zudlik bilan mer yoniga borishim kerak. Ha, tezroq borish kerak. Tezroq, tezroq, tezroq. Qani, chiqib shu yoqda bo'lsin-da, Jenursan. Bo'lmasa bo'lmaydi. Okey, mer. Nima? Hay, nima qilyapsan bu yerda, Venus? Nima, o'zing bu yoqda nima qilyapsan? Mer vaqtinchalik yo'q, shunday ekan bu yerdan ket. Naryoqda qotillik bo'lgan, menga qizig'i yo'q. Nima? Jenursan. Qayerda bordi? Ё-моё, mer qayerga ketdi ekan? Millioner o'rniga o'tirib olgan. Jenursan. Qotillik bo'lgan desam, menga qizig'i yo'q deydi. O'zimizda politsiyaga telefon qilmasak bo'lmaydi, boshqa ilojimiz yo'q do'stlar. Chunki agar mer bo'lganda buni hal qilgan bo'lardi, lekin mer yo'qmi, demak bu millioner ish yoqmas. Jenursan. Bo'lmasa o'zim tezroq mana bu narsalarni joyiga qo'yaylik-da. Oh, sekinlik bilan davay, davay, davay. Qo'y, qo'y, matiga olib ketdi Jenursan. O, yaxshi. Alyo. Jenursan qachon keladi bu? O, ё-моё, mana bu kelayotgan ekan. Salom, yaxshimisiz? Nima gap? Mana bu yoqda qotillik bo'lgan, kirmasangiz bo'lmaydi. O, Jenursan, qani? Oy, ё-моё, bu yerda o'lyotibdi-ku Jenursan. Hozir rasmga olib olaydi. Ha, judayam yomon bo'lgan bu yoqda. Bo'linyapti. Okey, rasmga olamiz. Yaxshi. O'zi qachon sodir bo'ldi bu? Bilmayman. Bugun ertalab kelsam shu ahvol ekan. Jenursan. Buni analizga topshiramiz. Siz bunga yozib to'ldirib bersangiz bo'ldi. Ko'rishguncha, Venus. Okey, mayli, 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 Jenursan. Ё-моё. Ё-моё, mashinga to'ldirib bersam bo'ldi. Jenursan. Nima qilishni ham bilmayman. Ё-моё. Uyga borganim ma'qul do'stlar. Jenursan buni to'ldirishi o'zi bo'ladimi hali? Ё-моё. Qanaqa ovoz? Jenursan, ovoz eshitildimi? Kimdir baqirdimi? Ё-моё, свет yo'q. Jenursan, nima bo'ldi? Bagmi? Ё-моё, kim baqirdi? Jenursan. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Ana kim, nima bo'ldi? Jenursan. Umuman tushunarsiz. Nima? Ё-моё. Nima bu? Jenursan, to'xta. To'xta, Jenurgur. To'xta. Ё-моё. Ё-моё, qochib ketdi. Jenursan. Yo'q, yo'qolib qoldi. Ё-моё. Jenursan, Jenursan. Nima edi ya bu, a? Qanaqadir jinmidi yoki manyak? Jenursan. Mani ovchini yoniga borishimga to'g'ri keladiganga o'xshayapti, chunki bu judayam jiddiy masala. Ovchini yoniga borganim ma'qul menimcha do'stlar. Jenursan. Xo'p, yuguramiz sekinlik bilan, давайте. Tezroq ovchini yoniga boraylik. Bu yoqda ham qotillik bo'lyapti. Jin ursin. Yo, qanaqa manyak ekan a? Ha, jin ursin, jin ursin, jin ursin, yugurish kerak, yugurish kerak. Ovchini yoniga borishimiz kerak, ovchini yoniga. Jin ursin, uyda bo'lsin-da ish qilib. Voy, ё-моё. Ovchi, ovchi, ovchi. Jin ursin, ovchi. Ha, Vins, nima gap? Nima demoqchisan? Naryoqda qotillik bo'lgan. Tezroq bormasak bo'lmaydi. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Qanaqa qotillik? Yana bir marta uni ustiga manyakni ko'rdim. A, jin ursin, bu jiddiy masalaga o'xshaydi. Bo'lmasa yur, bir ko'rib kelaychi. Okey, boramiz. Oy, ё-моё.